Ukam 25 yildan beri Daroz tennisda ekan. Necha ekan? Плюсовой ikkili, плюсовой. 2 1 chiqadi. Mana. Javob. Endi to'g'risini aytamiz. Javob. Bekorga beraman shundan qo'ymasam. Zo'r, zo'r, o'q, o'q. Necha yildan beri сварщик siz, aka? Сварщик emasman, temir. Temirchi, ha, temirchi. Endi yuk keladi. Asaka, Namangan, hamma yoqqa tarqataman. Hozir chiqib ketganman. Kelasi ham mana to'g'ri chiqyapti, xudo xohlasa. Shtanga bilan to'g'ri chiqadi. Bu yeri. Hozir bu manaqa joyda turibsiz, o'rgan joyda. O'q turadi mana bu step ham. Bitta kilometr o'q mana. Tevalargacha chiqib tashalgan. Bu ham 3-2gacha bu aka. Akam 25 yildan beri Daroz tennisda ekan. Necha ekan? 2 1 ekanmi aka? Плюсовой ikkili, плюсовой. 2 1 chiqadi. Mana, rahmat. Shtanga zirkillar bilan. 49 kiloyu 560 gramm chiqdi dedimi? Gap yo'q edi. Haqiqatdan shundan. Javob. Endi to'g'risini aytamiz. Javob. Bekorga beraman shundan qo'ymasam. Zo'r, zo'r, o'q, o'q. Necha yildan beri сварщик siz, aka? Сварщик emasman, temir. Temirchi, ha, temirchi. Endi yuk keladi. Asaka, Namangan, hamma yoqqa tarqataman. Hozir chiqib ketganman. Kelasi ham mana to'g'ri chiqyapti, xudo xohlasa. Shtanga bilan to'g'ri chiqadi. Bu yeri meni video qilayotgan bo'lsa. E, gap yo'q. Akamni ужин qilib berasiz deylar. Bitta обед mandan, aka. Man orqadagi list mana shundan bosganman. Mana urib ko'ring aka mana uni. Toshkanga chiqib ketadi. Biz yuklaymiz, mashina kelyapti. Qani. Hozir bu manaqa joyda turibsiz, o'rgan joyda. O'q turadi mana bu step ham. Mana u emas, bu mana. Metr ham kilometr aka mana. Tevalargacha chiqib qo'yib tashalgan. Akalar Andijondan kelishdi. Temirga tushunaman, javob berdi, o'zi aka dedim. Shtanga sirkulab chiqib mana. Bu ham 3-2gacha bu aka. Akamlar tekshirib olyaptilar. Gap yo'q. Haqlayotgan odam kelib ko'rolsin deyman, mana akamlar temirga tushunar ekanlar, mana o'rtadagi aka. Xudo xohlasa, aka tekshirib olyaptilar. Kilaga ham qo'yib ko'rdik. Shtanga sirkulab ham qo'yib ko'rdik. Kuzatishda davom etasizlar, sog' bo'linglar, charchamanglar.